O'g'lim, men sen bilan faxrlanaman. Meni yutularimda mana do'stimning hissasi katta. Kim bu? Meni o'g'lim. Isming nima? Ali. Bizlardan yaxshi jamoa chiqadi. Do'stim bor deb suyunma biroq. Hali mana shularning hammasi bizniki bo'ladi o'g'lim. Tushundingmi? Yigit do'sti ota bo'ladi. Kimligini so'rasang o'rtoq. Yigit do'sti ota bo'ladi. Yigit do'sti ota bo'ladi. Yigit do'sti ota bo'ladi. Yigit do'sti ota bo'ladi. Erkak do'sti ota bo'ladi. Do'stim, yordaming kerak. Otamni bu vaziyatdan olib chiqmasak bo'lmaydi. Tushunmadim, eshityapsanmi? Yaxshilab eshitib olgin. Bu yerda senga ham, otangga ham joy yo'q. Yo'qol bu yerda. Nima deganing bu? Qolino. Men sen bilan hali gaplashaman. Kechiradi bo'lsa gunoyim. Bu fleshkada kerakli ma'lumotlar bor. Ota. Haqiqiy do'stim siz ekansiz.